Vodoprovod bizda bu o'rtada yo'q. Uzoqroq joyda bor. Ko'chalarda ahvolini ko'rdinglar mana. Hech kim bu bilan shug'ullanmayapti-da. Ishlaring hal bo'lgan, aytishdi. Hech qanaqa bizga kelishmagan. Endi bu degani prezidentni aldash degani endi. Qish kunlari tahririyatimizga ko'plab murojaat kelib tushadi. Murojaatlarning ko'pchiligida aholi uchun yetarli darajada sharoitlar ta'minlanmagani aytiladi. Bunday holatlarni to'liqroq ko'rsatish maqsadida qishloqda bir tun loyihasiga qo'l urgan edik. Shu maqsadda murojaat sabab Andijon shahar Shahrixon tumani Sohi Obod mahallasi tomon ravona bo'ldik. Qishloqqa kelganimizda guvohi bo'ldikki, qishloq yo'llarining holiga maymunlar yig'laydi. Bizni bu yerda Komiljon Ahmedov kutib oldi. Bo'lg'usi mezbonimiz bilan suhbatlashib ketar ekanmiz, ko'chaning yo'llari abgorligidan xonadoniga amallab yetib oldik. Komiljon akaning xonadoniga kelishimiz bilan kundalik mashg'ulotlarni boshlab yubordik. Qishloq hayoti ertalabda birinchi mol holiga yem berish bilan boshlanadi ekan. Bizam endi hozir shu jarayonni qilamiz. Bularni yemini berdik mana endi qorni to'ydi. Endi o'zimiz g'amimiz qilamiz. Kechqurunga o'tin qilish kerak hozir. Bu odamlar bu holatda qanaqa qilib yashayapti hayronman. Shaharda ozamanda yurgan odamlar ertalab turib, yugurib, parhez qilish shart emas ekan. Shu yerda 3 oy yashasa o'zi hayot ozdirib olar ekan. Kechqurungi tashvishni ham g'amladik, endi suv qilamiz borib, voy, nimalar to'kilib ketdi. Bu mahallada na suv quvuri, na artizan suvi bor. Qishloq ahlining ko'pchiligi suvni ariqlardan olib ichar ekan. Endi suv tashiymiz. Aka, bu suv qayerdan tashiymiz endi? Qayerdan kelamiz? Hozir Vodoprovod bizda bu o'rtada yo'q. Uzoqroq joyda bor. 1 soat, yarim soat chiqadi yo chiqmaydi. Mana shu mol qo'ylar qaytdan suv ichsa, biz ham mana shu ariqdan borib ichamiz. Ariqdan mana shu turli xil chiqindilar oqib keladi. Bolalar detski pampeslar deysizmi? Qanaqadir shpritslar oqib keladimi? Ahvol chatoq mana hozir borib suv olish jarayonida guvoh bo'lasizlar hozir. Yuringchi. Mana ko'rib turibsizlarmi? Hoz mashinadan olamizmi? Mana mashinadan suv ichamiz mana biz. Mol qo'yam seskan oqqan joyda bu ichsa. Bu yerdan u kasalliklar bo'lmaydimi har xil? Nima qilamiz endi? Ichmasak bo'lmasa endi. Mana zavr bor, zavrdan ko'ra endi tozaroq deng, nima qilamiz endi? Hoz Kozim aka, biz ashidan sudab keldik. Buni hozir ichsa bo'ladimi? Endi qanday ichasizlar buni? Endi buni kechqurun olib qo'yamiz asosan. Ertalab olib qo'yamiz ikki mahal. Mana shu ko'ryapsizlarmi, mana shu loyqalar tinadi. Sekin paqarni qimillatmasdan, chayqatmasdan, sekin chaynakka quyib, o'tinda qaynatamiz. Ovqatga ham shu. Bolalar kasal bo'lmayapti? Bolalar endi kasal bo'ladi, nima qilamiz? Bizning sohamiz meditsina bo'lmasa, qancha mikrobi bor, boshqasi bor. Iloji ichiramiz endi. Qachonlarda vodoprovod, bu atrofda? Vodoprovod bu atrofda yo'q. Uzoqroq joylarda bor-ku, lekin vodoprovod bo'lmasa ham toza ichimlik suvlar bo'ladi-yu. Unaqa narsa yo'q, toza ichimlik suv yo'q. Quduq qanaqadir qo'shimcha artizanlar yo'q. Bu joylarda tuni bilan qolishimiz haqida o'z oilamizga xabar bermoqchi edik. Qarangki, bu yerda mobil aloqa antennalari ham chiqmas ekan. Antenna yo'q, antenna chiqmayapti.
Hiç kayırda yok. Umumun bitti yani sonu yaptı antinler. Qosh qorayishi bilan mezbonimiz bizni dasturxonga bir piyola choy ustidagi suhbatga chorladi. Murojaatchilar bizga bergan xati nafaqat mazmunan, balki imloviy jihatdan ham xatolarga to'la ekan. Tuman mansabdor shaxslari qanday qilib bunday qo'pol xatolarga qo'l urishi mumkin? Tag'in bu xatni qo'rqmasdan prezident portaliga jo'natishgan. Mana ko'rdinglar, mana bir kim biz bilan yashab, qishloq hayotini, mana svetomeni hozir yondi mana. 5 soat, 4 soat yo'q kunda kamida. Boshqa paytlarda bir qanaqadir tabiiy ofatlar bo'lib qolganda, shamol bo'lganda, qor yoqqanda endi 2-3 kunlab o'chirib yoqmaydi. Ko'chalarda ahvolni ko'rdinglar mana. Bir qayiq qo'ysa, qayiq suzib kirayotgan ahvolda mana. Qishloqda mana sizlar kelib o'rganib, mana shunaqa qilib bir ko'rsatmasalaring, bu tuman mutasaddilari hech kim bir nazarimizga ilmayapti hech kim. Bir qanaqadir chora bir ko'rilmasa yuqoridan. Mana qachondan beri shu ahvol. Men bitta yashab ko'rgan odam ichidan beri hech qanday nihoyatda bir ovloq joyga nimada bir sveti bo'lmasa, gazi bo'lmasa, suvi bo'lmasa, hattoki suyultirilgan gaz ham yo'qda bizda. O'tinda ham mana uzoqdan topib kelyapmiz mana nima to'nganlarni ko'chirib boshqa qilib. Svetlar ham tomma-tom o'tganda endi hisobda. Istarba yo'q ko'chada. Istarba yo'q ko'chada. Hech kim bu bilan shug'ullanmayapti-da. Mana ko'chadagi bolalarni maktabga borishini ko'rdinglar mana. Tizza bo'yi loy kechib, mana shu qishdi kunlari mana shu yong'in sochin boshlanganda, nafaq qishdi kuni, kuzdan bahordan shu yozda bizga jindi ozgina yengillik xolosda bo'lsa, unda ham turpoq bo'lib, boshqa bo'lib bezillab qoldik-da, shu uydan chiqqimiz ham kelmaydi. Biz avvalo 2016-yilda Shahrixon tuman hokimligiga shu yo'l masalasida boshqa shu svet masalasida, elektr masalasida murojaat qilganmiz bu. Bular respublika prokuroriga kelganda bordik, borib shu ko'chani masalasini, shu bizdagi kamchiliklarni aytdik, aytsak, ular borib qilib berishadi, boshqa deb turib, odam jo'natdi avtoyo'ldan. Ular dalolatnoma qilishdi. Keyin shu ham bo'lmadi. O'zimiz keyin prezident portaliga murojaat qildik, virtual qabulxonasiga. 35 ta aholi qo'l qo'yib murojaat qildik. Bir oy o'tdi, javobini bilganini telefon qilsak, ular ishlaring hal bo'lgan deb aytishdi. Keyin hech qanaqa bizda hech qanaqa amaliy tomonda hech qanaqa narsa bo'lmadi. Keyin portal orqali shu bular Shahrixon tumani hokimligi jo'natgan javob xatlarini olib qarasak, ular hech qanaqa bizga kelishmagan. Kelmasdan o'zlari dalolatnoma tuzib, boshqa joylarda rasmini olib turib, prezidentni portaliga jo'natishgan. Endi bu degani prezidentni aldash degani endi. Keyin undan keyin ushbu holat yuzasidan respublika prokuraturasiga yana qaytaradan murojaat qildik. Keyin ular tuman prokuraturasiga aytdimi bilmayman, yana odam jo'natishdi yana. Yana ular ham yana nomiga kelishib, keldim kelgan bir nima tarzida qog'oz qoralab ketishdi. Haligacha mana hech qanaqa bir nima yo'q, bir amaliy yurish yo'q bo'lmadi-da. Shundan so'ng biz kutgan qo'rqinchli tun ham boshlandi. Bisotimizda o'tinlarimiz bor-ku deya xotirjam edik, lekin hammasi endi boshlandi. Bu qishloqqa ko'mir ham kelmaganligi bois an'anaviy yonilg'i o'tin va tezak yoqib chiqishga majbur bo'ldik. Mana hozir yotib ancha sovqatdik. Endi yillar davomida sinovdan o'tgan yonilg'i tappidan solamiz. Sovib ketdi mana. Tez-tez sovib turmasa bu yerda shunaqa bo'lar ekan-da. Odamlar qanaqa yashayapti hayronman shu sharoitda. Oy. Iya. Suvdan o'chib qoldi. Yaxshi, mana hozir fanar bor edi. Xo'p. Mana.
kimsasiz bir orolga tushib qolganga o'xshab qoldik. Uf. Mezbonimiz va uning oilasiga sabr qanoat tilab ular bilan xayrlashdik. Yillar davomida shu qishloqda sabr bilan yashab kelayotgan odamlarga juda achindik. Axir ular ham bizning vatandoshlarimiz-ku. Bu yerdagi bolalar shu orzulari yo'lida o'qib, o'z ustida ishlash o'rniga kamida 3 oy pechkaga o'tin qalash bilan ovvora. Bu vaqtda biz erishilgan yutuqlarga mahliyo bo'lishda davom etmoqdamiz.